Uzbekistan Airways aviakompaniyasi Moskvaning Domodedov aeroportiga parvozlarni tikladi. Bunday hamkorlik eng avvalo yo'lovchilarning parvozlarga sarflaydigan vaqti va xarajatlarini sezilarli darajada tejash uchun yangi imkoniyatlar ochadi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan birinchi reysni kutib olish, rasmiy va madaniy tadbirlar tafsiloti hamkasbim Izzat Eshboyev reportajida. Bulutlardan to'shalgan oppoq gilam ustidan uchib ko'rganmisiz? Agar u orzu kemasida bo'lsa-chi? Boeing 787 Dreamliner'ı Toshkent Moskva yo'nalishi. Aynı paytda biz 12192 metr balandlikdamiz. Buni mana bu tablo raqamlardan ham ko'rishingiz mumkin. Shuni alohida ta'kidlash kerak, 15-iyundan boshlab Uzbekistan Airways Moskva shahriga bo'lgan barcha parvozlarni Domodedov aeroportiga ko'chirdi. Bu eng avvalo yo'lovchilarga maksimal darajada qulaylik yaratish va xizmat ko'rsatish sifatini yanada yaxshilashdan iborat. Xo'sh, bunday qaror yo'lovchilar va turizm rivojiga qanday hissa qo'shishi mumkin? Bu bizni yo'lovchilarimizga juda ham katta qulaylik yaratadi. Nimagaki, chunki bu aeroportda bitta katta Rossiyaning aviakompaniyasi joylashgan. Bizni yo'lovchilarga Toshkent shahridan uchib Moskvaga kelib, Rossiya Federatsiyasini barcha shaharlarga va Yevropaga borib kelishiga qulaylik yaratadi. Ushbu yangilik O'zbekiston Respublikasida turizmni rivojlantirishga ham juda ham katta qulaylik yaratadi. Domodedov aeroporti One World xalqaro aviatsiya alyansining Moskva xabi hisoblanadi. U bir vaqtning o'zida uchish va qo'nish operatsiyasini amalga oshiruvchi yagona Moskva aeroporti. Pandemiyaga qadar bu yerdan 82 ta aviakompaniya dunyo shaharlaridagi 247 ta yo'nalish bo'ylab parvozlarni amalga oshirgan. MDH mamlakatlarining 12 ta aviakompaniyasi Domodedov aeroporti bilan yaqin hamkorlik qiladi. Endi ular orasida yana Uzbekistan Airways ham bor. Dastlabki parvoz munosabati bilan Toshkent Moskva yo'nalishida uchgan birinchi reys samolyoti an'anaga ko'ra suvli havo arkasi bilan qarshi olindi. Hamkorlar uchun bu chindan ham tarixiy voqea va muhim boshlanish. Shundan so'ng Domodedov aeroportida rasmiy marosim bo'lib o'tdi. Domodedov aeroporti direktori Andrey Pavlovning aytishicha, hamkorlikning yangi sahifasi ochilmoqda va u tomonlarning bozordagi o'rnini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Unutilmas voqea munosabati bilan aerovokzal mehmonlari uchun bayram dasturi taqdim etildi. O'zbek milliy kuy qo'shiqlari, afsonaviy ashulalar, bahor ansambli ijrosidagi jozibador raqslardan bir olam zavqlangan yo'lovchilar shu yerning o'zida raqsga tushib ketishdi. San'at chegara va millat tanlamaydi deb shunga aytsalar kerak. Xullas, shu damda ushbu tadbir guvohiga aylanganlar, yo'lovchilar, mehmonlar, aeroport xodimlari, ularning barcha-barchasiga maftunkor O'zbekiston yana bir bor o'zining qaynoq mehri, samimiyligi va mehmondo'stligini taqdim etdi. Nima ham derdik, aviakompaniyamizni tanlagan har bir yo'lovchiga lavhamiz avvalda tilga olgan oq bulutlar kabi yo'lingiz oydin, parvozingiz yoqimli va bexatar bo'lsin deymiz.